Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizni Go to Master kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi mavzuyimiz esa virtual hamyon deb nomlanadi. Xo'sh, virtual hamyon bu aslida o'zi nima? Buni qanday foydali, qanday zararli tomonlari bor? Bugungi mavzuyimiz esa 3 ta etapdan iborat bo'ladi. Birinchi etapida men sizlarga virtual hamyon nima ekanligi haqida tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Ikkinchi etapda esa foydali tomonlari, uchinchi etapda esa zararli tomonlarini tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Xo'sh, boshidan boshlasak, birinchi etapimiz virtual hamyon bu aslida o'zi nima? Buni qanday yo'llarda ishlatsak bo'ladi? Virtual hamyonning bir necha xillari bo'lib, bundan eng rivojlangan предложениялар Kiwi, Paypal, Manchester va WebMoney va hokazo virtual kashliklar hisoblanadi. Men sizlarga misol qilib WebMoney kashligiga hozir ozgina mablag' solib ko'rsatib o'tmoqchiman. Misol uchun WebMoney kirdik. Aytaylikki, siz uyingizda o'tiribsiz va bexosdan ko'rasizki, o'z hisobingizda pul juda ham kam qolgan. Ya'ni mablag' kam qolgan. Xo'sh, sizga hisobingizni to'ldirish uchun magazinga yoki bo'lmasam bozorga, aytaylik qandaydir marketga yoki bo'lmasam Paynetga chiqib o'z hisobingizga pul solib kelishingiz kerak. Yo'q, bu endi hozirgi 21-asrda aslo shart emas. 21-asrda hamma yo'q o'z qo'lingizda bo'lishi kerak. 21-asrda qanday? Siz mana bunday WebMoney kashligini o'z telefoningizga yoki notebookingizga o'rnatib olasiz va shunchaki raqamingizni terib o'z hisobingizni to'ldirishingiz mumkin. Endi aytadigan bo'lsak, nafaqat mobil aloqa va shuningdek kartalar orqali o'tkazish, telefoniya, o'yinlarni hisobiga pul o'tkazish, internet hisobiga pul o'tkazish, sotsial setlar hisobiga pul o'tkazish, televideniya, transport, sport, salomatlik, go'zallik endi ayollarimiz uchun, kommunal xizmatlar, hosting, domen, kreditlarni to'lash, shuningdek shtraf o'zbek tilimizda jarima va naloglarni to'lash va shuningdek qo'riqchi xizmatlarini to'lash va hokazolar. Xo'sh, endi buning foydali tomonlarini va internet kashligi nima ekanligi haqida ozgina bo'lsa ham tushunchaga ega bo'lgansiz degan umiddaman. Endi buni zararli tomoni. Xo'sh, aytaylikki, men o'z telefon raqamimga misol uchun falonchi pistonchi deb teryapman va o'z hisobimga 10,000 so'm pul o'tkazmoqchiman. Albatta, Paynet deymizmi, boshqa deymizmi, provayderlar o'z foizlarni o'z hisobiga olib qoladi. Bu qancha? 10,000 so'mdan misol uchun Paynet xizmatidan foydalanadigan bo'lsangiz, 10,000 so'm mablag'dan hozir bilmayman, men misol uchun 2,5 yoki 3% aniq olib qolishi. Bu yerda esa 1,5%. Menimcha ham juda qandaydir bir foydali tomonlari ancha ko'p. Buni zarar ham deb bo'lmaydi. Xo'sh, virtual hamyon haqida meni o'ylashim bo'yicha siz anchagina tushunchaga ega bo'ldingiz. Keyingi videolarimizni albatta kutib qoling. Keyingi videolarda men internetda qanday qilib mablag' to'plash mumkinligi haqida gapiraman.